بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. برأس خنف ستنكين ينمنا ديدار لشتروبنس حق سبحانه وتعالى كرب كليت كان عيد قربان بيرممزنا مبارك قلسن. بو بيرمجة Haq taologa taqvo bilan qilgan ibodatlarimiz qabul holda va kelajak hayotimizda Allohning roziligini topib uzoq umrlar, uzoq ibodatlarga sabab bo'ladigan umrlar ko'rib borishimizda Alloh taolo o'zi madadkor bo'lsin. Bugun ba'zi mavzularda yengilroq suhbat qilish rejamiz bor. Ancha orada tanaffus bo'lganligini sababidan yengilroq bo'lsa-da bir suhbat qilishni reja qildik. Ishlarimiz biroz ziq bo'lganligi sababli suhbatdan uzilgan edik. Bugun suhbat o'laroq ba'zi o'rinlarda menga ko'p savollar bo'lgan va qolib ketgan mavzu bor edi. Tabanniy mavzusi. Tabanniy mavzusi katta mavzu, islomning bir fanlaridan hisoblanadi. Bu tabanni bola boqib olishlik, farzand asrab olishlik mavzusiga tegishli fan. Bu fanni ulamolarimiz ko'p taftish qilishgan, o'rganishgan. Buning chegaralari, shartlari va rukunlari, turli xil uslublarini va monilarini ham aytishgan. Qanday qilinsa tabanni hosil bo'ladi, qanday qilinsa tabanni hosil bo'lmaydi. Bunga o'xshagan narsalar ko'p kitoblarimizda kelgan. Zotan inson zotining hayotda yashashdan maqsadlari ichida farzand tarbiya qilishlik maqsadi ham turadi. Ba'zi odamlarda farzand o'g'il bo'ladi, ba'zilarida qiz bo'ladi, ba'zilariga o'g'il qiz aralashtirib beriladi. Ba'zilarini Alloh subhanahu va taolo farzandsiz qilib qo'yadi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yahabu liman yasha'u inathan va yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana va inatha va yaj'alu man yasha'u aqima. Sadaqallohul azim. Mana shu oyat karimada Alloh taolo inson zotining hayot shaklida qanday yashashligini ko'rsatgan, to'rga bo'lgan. Alloh taolo yahabu liman yasha'u inathan degan. Ba'zilarga faqat va faqat qiz farzandlarini beradi degan. Oyatning mana shu xitobi, shu mahobati uning mo'jiza kalom ekanligiga dalolatan kifoya qiladi. Nimaga deysizmi? Yer yuzida faqat va faqat qiz farzand ko'rib, boshqa farzand ko'rmagan minglab, millionlab odamlar bor. Ular rosa urinishadi o'g'il farzand ko'rishlikka, imkon qilisholmaydi. Oyatda Alloh subhanahu va taolo xohlaganlariga qiz farzand beradi deyapti. Keyingi oyatda yahabu liman yasha'u zukur dedi. Xohlaganlariga faqat o'g'il farzand beradi. O'g'illi beradi, qiz bo'lmaydi. 4ta, 5ta, 6ta, 7ta, 10ta, 15ta, 20ta o'g'il ko'rishi mumkin. Lekin qiz yo'q. U qazi esa undoq bo'ladi, toshga o'tirsa undoq bo'ladi. Bu gaplar hammasi tajribaviy qandaydir demagogiyalar. Ilmiy haqiqat odamning farzand ko'rish ko'rmasligi Allohning irodasiga bog'liq. Keyingisida aw yuzawwijuhum zukronan va inatha deydi Alloh taolo. Xohlaganlariga o'g'il qizni aralashtirib beradi. Ba'zilarda qiz ham bor, o'g'il ham bor. 4-toifalarni Alloh taolo nima deyapti? Va yaj'alu man yasha'u
aqima, xohlaganlarini aqim qiladi. Aqim bepusht degan. Aqim bu o'zi muzakkarga ham muannasga ham ish deydi. Arab tilining mo'jiza sifatida, ya'ni Qur'oni Karim aynan arab tilida tanlanishligidagi hikmatlardan biri shunga o'xshagan lug'atlarda ko'rinadi. O'zi tug'mas kalimasini aquram deydi arablar. Aqiro, mana aqir kalimasi keladi. Aqur. U ham tug'mas. Bu joyda aqim deyapti Alloh taolo. Aqim bu ham tug'mas, bepusht erkakka ishlatiladi. Bu joydagi aqim kalimasining oxiri berk. Aqim berk. Mana shu berkligini ma'nosida, ifodasida bu tuzalmaydigan aqim. Umuman bepusht odamlarga aytilar ekan. Lekin aqur kalimasi oxiri ochiq, r bilan tugarayapti, lab bekitmaydi. Bu lug'at o'sha aqur kasaligi, bepusht kasaligi duchor bo'lgan, lekin tuzalishi mumkin bo'lgan, farzand ko'rishidan umid qilingan odamlarga aqur deyiladi. Zakariyo alayhissalomning ayollari haqida Alloh taolo umroati aqir degan. Ya'ni xotinim aqir yoki aqiro degan, tug'mas deganda Alloh taolo uning ayollariga farzand beradi. 80 ga kirgandan keyin tug'mas xotin Allohning islohi bilan, Allohning mo'jizasi bilan farzand ko'radi. Alohida mavzu. Endi qarang, odamlar shu farzand ko'rishlik mavzusida qiz farzand ko'radiganlar o'g'il boqib olgisi keladi. O'g'il farzand ko'rganlar qiz boqib olgisi keladi. Umuman farzandi yo'qlar qizmi o'g'ilmi boqib olish kerak. Ehtiyoj bu. Bu ehtiyojni qondirish islom shariatining vazifalaridan biri. Jahiliyat paytida bormidi? Bor edi. Jahiliyat paytida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Zayd ibn Xorisani ozod qilib, o'zlariga o'g'il qilib olganlar. Zayd ibn Muhammad deb chaqirishlikni odamlarga aytganlar. Bu Zayd meni o'g'lim. Men meros olaman, mendan bu meros oladi deganlar. Mana shu hodisalardan keyin Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga tabanni haqida alohida oyat nozil qilgan. Bu hodisa juda katta hodisa. Zaynab onamizni Zaydga nikohlatib, Zayd taloq qilgandan keyin qaytadan Zaynabni o'zlariga olganlari hodisalarida tabannining asl rukunlari, asl shartlari yuzaga chiqqan. Tabanni nima? Farzand bola boqib olish. Farzand boqib olishlikdagi shartlar nimalardan iborat? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Zaydni meni o'g'lim degan edilar, Alloh taolo buni qaytardi. Oyati karima Ahzob surasida bo'lsa kerak. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ma kana Muhammadun aba ahadin mir rijalikum walakin rasulullohi va xotaman nabiyyin dedi. Muhammad sizlarning ichingizdan biror tangizni otasi emas. Payg'ambar alayhissalotu vassalom hech kimga ota bo'la olmaydi, ota emas u kishi. Zaydni Muhammadning o'g'li demanglar. Muhammadning o'g'li yo'q. Payg'ambar u farzandi yo'q, ya'ni o'g'il farzandi yo'q. Walakin rasululloh, lekin Allohning rasuli u. Va xotamun nabiyyin, payg'ambarlarning eng xatmi kunandasi oxiri dedi. Bundan kelib chiqadigan ko'p hukmlar bor. Payg'ambar alayhissalomning agar o'g'il farzandlari bo'lganda edi, payg'ambarlik qolish kerak bo'lardi, deydi ba'zi ulamolar. O'shuning uchun o'g'il farzandlari yo'q. Bundan tashqari Zaydni Muhammadni o'g'li demanglar, deydi Alloh taolo. Oyatning davomida Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu 'indalloh. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid-din wa mawalikum. وليس عليكم جناح فيما اخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم dedi Alloh subhanahu va taolo bu ham Ahzob surasida. Sizlar har bitta musulmon birodaringlarni o'zining otalarini nomi bilan chaqiringlar. Mana shu eng Alloh nazridagi adolatlik, eng to'g'ri yo'ldir. Agar bilmasanglar uning otasi kimligini bilmasanglar musulmon bo'ladigan bo'lsa sizlarning dindagi birodaringlardir. Agar qul bo'ladigan bo'lsa mavolilaringlardandir.
mavlolaringlardandir dedi Alloh taolo. Oyatning davomida "Valaysa alaykum junahum fima axta'tum bihi." Otasi kimligini bilmasdan turib falonchini o'g'li deb xato qilib yuborsanglar, xatoan aytib yuboradigan bo'lsangiz, buni zarari yo'q. Valakin ta'ammadat qulubukum. Valakin ma ta'ammadat qulubukum. Qalb bilan tasdiqlab bu falonchining o'g'li deb da'vo qilishinglar harom ekanligi va bundan Alloh huzurida so'ralishinglarni e'lon qilyapti deyapti Alloh taolo bu Qur'oni Karimda. Xo'p, hadis shariflarda ham bir qancha qaytariqlar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "La targhabu an abaikum, faman raghiba an abihi fa huwa kufrun" dedilar. Ki ota-onanglardan yuz o'girmanglar. Otanglardan yuz o'girmanglar. Kim otasidan yuz o'girsa, bu meni otam emas deydigan bo'lsa, bu kufrdir dedi. Muttafaqun alayhi hadis. Boshqa bir hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Va man idda'a ila ghayri abihi aw intama ila ghayri mawalihi fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in." لا يقبل الله منه يوم القيامة صرفا ولا أدلى إمام بخاري إمام مسلم رواية. aytibdilar ki kim o'zining otasidan boshqa odamni otam deb da'vo qilsa, chaqirsa emas, da'vo qilsa, mana shu meni otam deb da'vo qilsa, o'zining xo'jasidan boshqa xo'jani mana meni xo'jam deb da'vo qilsa qul, unga Allohning malaikalarning va insonlarning barchasini la'nati bo'lsin. La'nati bo'ladi. Alloh taolo uning qiyomat kunida sarfini ham adlini ham qabul qilmaydi, deyaptilar. Yana boshqa bir hadis bor. Buni ham Abu Sa'id al-Khudri yo Sa'd radhiyallohu anhu'dan qilingan rivoyat ekan. Aytadilarki, "Sami'tu an-nabiy sallallohu alayhi va sallam yaqul: Man idda'a ila ghayri abihi wa huwa ya'lamu annahu ghayra abihi fal-jannatu alayhi haramun" dedilar. Ya'ni kim o'z otasidan boshqani otam deb da'vo qilsa, "Man idda'a" da'vo qilsa, ya'ni chaqirsa emas, da'vo qilsa va o'sha otasi masligini bilib turib da'vo qilsa, unga jannat haromdir dedilar. Bu hadislarni nima uchun bunchalik qattiq raddiya kelganligini bilishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam keltirayotgan bu hadislardan bu chiqadigan mavzu nima? Demak, tabandiyning o'zini shartlari bor. Bola asrab olishlik joizmi? Shariatda joiz. Bola asrab olsa bo'ladi. Bola asrab olishdagi shartlar nimadan iborat desa, bolaning asli otasi kim ekanligini omonatdor odamlarga bildirib qo'yish. Chunki vafot topib ketsa, bola meni otam falonchi deb adashib ketmaslik kerak. Bolaning aqli xushi kelganda, misol uchun tamyiz yoshi deydi, oq qorani ajratadigan bo'lganda uning asl otasi kimligini bildirib qo'yish kerak. Falonchi seni otang deyiladi. O'sha falonchi sening otang degandan keyin uni boqib olgan amakisimi yoki singlisini oilasimi, ularni ota deyishligi, ona deyishligi takriman, tahbiban, muhabbat qilib hurmat ma'nosida ota-ona deyishligini hech qanday zarari yo'q. Joiz ishlardan bu. Urfiy ishlardan hisoblanadi. Ba'zi birodarlarimiz shu mavzuda boshqa odamni otam deb chaqirsa, mana shu hadisga tushadi deb yuborishibdi. Bu biroz mulohaza qilinmasdan aytilgan gap. Biroz sathiy gap, chunki Qur'oni Karimda ham, hadisi shariflarda ham o'zining o'g'li bo'lmagan odamni o'g'lim deb chaqirgan
va o'zining otasi bo'lmagan odamni otam deb xitob qilingan sahih rivoyatlar qat'iy dalillar bor. Bitta dalil Anas radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyat bor. Kishi aytadilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam meni ya bunayya deb chaqirdilar deydilar. Ey o'g'ilcham deb chaqirganlar Anasni. Anas radhiyallohu anhu Rasulullohni o'g'illari emas, o'g'ilcham deb chaqirganlar. Mantiqda, ya'ni lug'at istilohida shunday gap bor. Al aslu fil kalami al haqiqatu. Iza ta'azzaratil haqiqatu yusaru ila al majaz degan qoida bor. Kalomda asl ma'no haqiqatga ifoda qiladi. Masalan, bir kishini o'g'lim deb chaqirsa, qaralar. Haqiqatda o'g'li deb ifoda qilinadi. Qaradiki, uni o'g'li emas, lekin ko'chada bir kishini o'g'lim deb chaqiryapti. Demak, bu o'g'lim degan kalimasidan majoz ifoda tushuniladi. Majozan aytibdi. O'zini o'g'li emas u. O'g'lim desa bo'ladimi? Bo'ladi. Majozni ishlatsa bo'ladimi? Bo'ladi. Dalil payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Anas radhiyallohu anhu ni ya bunayya deb chaqirganlari dalil bo'ladi. Chaqirdilarmi? Chaqirdilar. Xo'p, o'g'il desa bo'laveradi, mayli-yu, lekin ota deyishligi joiz emas deganlarga ham dalilimiz bor. Bismillah. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga bir arobiy keldi. Buxoriy rivoyat qilgan hadis. Arobiy kelib aytdiki, "Ya Rasululloh, ayna abi?" dedi. "Otam qayerda?" deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam "Finnar" dedilar, jahannamda otang dedilar. Shunda haligi odam bo'ynini qiyshaytirib, orqaga o'girilib, yig'lamsirab ketdi. Ketganda chaqiringlar haligi odamni dedilar. Chaqirib kelishdi. Va aytdilarki, "Inna abi va abaka finnar" dedilar. Meni otam ham, seni otang ham jahannamda dedilar. Inna abi o'zlarining otalarini aytibdilar, abi deb lug'atda. Va seni otang ham jahannamda deyiblar. Bundan ko'zlangan maqsadlari seni musibatingga men ham sherikman degani. Seni musibating san og'ir kelyapti senga. Menda ham shunaqa musibat bor. Yig'lama deganda ko'nglini ko'taryaptilar. Ahli sunna va jamoa ulamolarimizning jumhuri bu hadisi sharifda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam inna abi otam jahannamda degandagi otam kalimasini majoz deyishgan. Abi deb Abu Tolibni aytganlar. Amakilarini. O'z amakilarini otam deganlar. Abu Tolib jahannamda deganlar. O'shani abi deb gapirganlar. Chaqirsa bo'lar ekanmi? Bo'lar ekan. Majozni ishlatsa bo'lar ekanmi? Bo'lar ekan. Hozir shunaqa kalimalarda birovni boshqa odamni ota deb bo'lmaydi desa harom bo'ladi, undoq-mundoq bo'ladi degan gaplarda biroz sathiylikni ko'ryapmiz, shuning uchun bu gaplarni yetkazib qo'yaylik deyapmiz. Lekin bu joyda yana boshqa bir mavzu bor. Haqiqatda bu mavzuni ko'tarish kerak, haqiqatda bu mavzuni odamlarga tushuntirish kerak. Farzandni oladi, singlisidan oladi, akasidan oladi yoki boshqa joydan oladi-da, bolaga bildirmasdan turib uni o'zining nomiga olaladi. Otasini berkitishadi. Bola bilmaydi otasini kimligini. Bu Allohning la'natiga sabab bo'ladigan ishlardan. Buni hech oqlab bo'lmaydi. Shariat tabanniy mavzusida buni rad qiladi. Bolani otasini tayinlash kerak, kimligini aniq bildirish kerak. Agar otasini kimligini bildirmasa, boqib olingan bola ertaga o'zining singlisi bilan uylanib, o'zining opasini nikohiga olib olishligini hech kim to'solmay qoladi. Hech kim kafolat bera olmaydi bu singlisiga uylanmaydi deb. Qattan biladi u meni otam palonchi deyapti, boshqani o'ldi u. Ko'chada ikkita oyog'i bor u bolani, ko'chada yuribdi, ko'chaga chiqib ketyapti. Telegramda, telefonda gaplashyapti boshqalar bilan. Singlisini sevib qoldi ko'chada, qo'shtirnoq ichida. Kim kafolat beradi? O, bu seni singling desangiz, yo, meni otam falonchi deb. Nasab buzilyaptimi? Buzilyapti. Meros boshqaga o'tib ketyaptimi? O'tib ketyapti. Birovning haqqi birovga harom narsalar aralashib ketyaptimi? Aralashib ketyapti.
Men bitta razil odamni taniyman. Razil desam biroz maqtagan bo'lib qolaman. Iflos desam biroz auditoriyadagi birodarlarim meni yomon gap gapirdi deyishadi. Lekin iflos deganda ham o'sha yomon gapimdan ham pastkash odamlarni bilaman. Men shunaqa odamni bilaman. Shunaqa ayolni bilaman. Boshqa odamning farzandini o'g'irlab, boshqa odamdan ko'rgan farzandini, o'sha odamdan pul olib, o'sha odamning tuzini yeb, o'sha odamni tamomiyla foydalanib, xiyonat bilan qo'lga tushgandan keyin qochib, borib boshqa odamga o'sha odamning bolasini nomini, familiyasini falonchining o'g'li qilib metrikani olib ketdi. Allohning farishtalarning va butun insonlarning la'natiga mana shu odamlar sazovor zotlar. Allohning la'natiga qolgan odamlar shular. Ular bilib turib qiladigan odamlar. Walakin ma ta'ammadat qulubukum deyapti Alloh taolo. Qalbida ta'ammad bilan, qasd bilan birovning bolasini o'g'irlab, birovning bolasini olib, boshqa odamning nomiga o'tkazishlik bu jannat harom bo'lgan odamlar. Ochiq-oydin hadis, ochiq-oydin oyatlar bor. Shu narsadan ehtiyot bo'lish kerak. O'zimiz vodiyda yashaymiz, vodiyligimiz. Ko'p Namanganda ham ko'p kuzatganman, Andijonda, boshqa joyda ham, Toshkentda ham bu narsalar bor. Shu mavzuda juda ko'p oilalar ahli ilmlar bilan maslahat qiladi. Opasining o'g'lini singlisiga bergan, singlisinikini akasiga bergan va ular balog'atga yetib yoki oq qorani taniydigan bo'lganda bolaga bildirib qo'yishgan. Seni otang falonchi, seni onang falonchi deb qo'yishgan. Muammosi yo'q. Boqaverar, nima qildi? Buni sulubda, nasabda buni farzandi, u boqyapti. U boqib olgani bo'lyapti. Yana ham ulamolar aytadiki, imkon topsa deyishadi, emizib qo'ysin. Emizib qo'ysa razoat bo'ladi, uning otasi buning emizikli otasi, uning onasi buning emizikli onasi. Mana shunaqa bo'lsa, yana ham yaxshi bo'ladi deyishadi. Va bunda o'sha mahram masalalari, mavzulari ham shu asosda yengil yechiladi. Lekin shu vodiyda ham, boshqa joyda ham, Toshkentda bo'lsin, mutlaq musulmonlar orasida farzandingizni kimgadir bersangiz yoki ko'chadan qattandir bir bolani olsa, roddomdan oladimi, orasidan ruxsat qilib oladimi, buni qonuniy asosda o'zlashtirib, o'zining nomiga olishligida asl otalarini berkitish, asl onasini berkitishlik gunohi kabira hisoblanadi. Halol sanasi kofir bo'ladi. Jahannam o'sha odamga, jannat o'sha odamga harom bo'ladi. Hadis sharifining dalolatiga ko'ra. Otasini bildirish, onasini bildirib qo'yish albatta, albatta lozim. Lekin man idda ila g'ayri abihi hadisidagi idda kalimasini chaqirish deb tarjima qilishlik noto'g'ri. Ota deb chaqirsa, ona deb chaqirsa tanimagan odamini, bu hurmat ma'nosida bo'lsa, buning ifodasida hech qanday haraj, hech qanday gunoh yo'q. Hurmat ma'nosi, majoz ma'nosida ota deb chaqirish bor, ona deb chaqirish begona xotinni, begona yoshi ulug'roq odamni chaqirish bor, o'zini o'g'li bo'lmasa ham boshqa bir o'g'illarni o'g'lim deb chaqirish bor, bu chaqirish da'vo ma'nosida bo'lmasa joiz bo'laveradi. Qisqaroq suhbat shundan iborat edi. Qayerda deb so'rashyapti, Namangandaman. Namanganda Zaytun degan yangi ochilgan kafedamiz. Namanganda birinchi bo'lib ochilgan hotel bor, bu yerda nomi nima edi? Nomi nima edi? Hotelni 4 yulduzli hotel xullas. Gastinitsa, mehmonxona. Uni yonida Zaytun degan kafe ochishgan. Avvalam shu yerda suhbatlarni qilganmiz. Kafe americano ichyapmiz bu yerda. Vodiy bo'yicha bitta shu joyda kafe americano, ya'ni kafeni originali, ya'ni toza kafeni o'sha zernodan tayyorlashadi. Boshqa joyda yo'q. Boshqa joyda hammasi bu poroshokli. Butga uzoq joylardan kelib kafe ichib ketamiz biz.
Alhamdulillah. Xo'p, qurbonlik mavzusida ham biroz suhbat qilmoqchi edik. Soat 11 da futbolimiz bor, El Klassiko. Futbolchilarni chaqirib qo'yganmiz. Yangi Qo'rg'on terma jamoasi bilan Yangi Qo'rg'on terma jamoasi o'ynaydi. Ikkalasini ham nomi bir, ya'ni. Yangi Qo'rg'on bilan birlashgan. Men Yangi Qo'rg'onga anaqaman sotib olingan-a? Xo'p, bugun Arafadan bir kun oldin, ertaga Arafa, Qurbon hayitidan bir kun oldin hisoblanadi. Ertaga roza tutishlik hadisi sharifda kelgan. Hadisi sharifda 2 yilga kafforat sifatida va'da qilingan roza. Imkoniyati borlar, safarda bo'lmaganlar, muqim odamlar imkon qadar ertaga saharlikka rozaga turishlari afzal amal hisoblanadi. Roza tutinglar. İnşallah yaxşılıq bo'ladi. Biz ham inşallah nasib bo'lsa harakat qilamiz. Qurbonlik masalalarida ba'zi odamlar aytibdi, nima deyshyapti? Arafa kuni roza tutish bo'lar ekanda, Arafa kuni roza tutilib, keyin hayit kuni ham roza tutib olib, qurbonlik so'ygandan keyin qurbonlikning go'shti bilan roza ochilar ekan degan gaplar tarqalibdi ba'zi joylarda. Menga keldi savollar. Noto'g'ri gap bu. Hayit kuni roza tutishlik harom ishlardan. Hayit kuni roza tutilmaydi. Hayit kuni hech narsa yemasdan chiqiladi hayitga. Qurbon hayitida shu. Ramazon hayitida bir narsa yeb chiqardik, chunki Ramazonga rozadan chiqqanligimiz uchun bir narsa yeb chiqishlik sunnat. Lekin qurbon hayitiga hech narsa yemasdan chiqiladi. Ya'ni roza niyat qilinmaydi, hech narsa yemay chiqiladi. Ertaga Arafa roza tutamiz inshaalloh. O'sha rozamizni 2 yilga kafforati va'dasi bor. O'shandan umid qilamiz. Qurbonlik kuni, hayit kuni hech narsa yemasdan chiqiladi. Qurbonlik so'yadiganlar qurbonlik go'shtidan yegunga qadar hech narsa yemay turishadi. Endi qurbonlik mavzularida ham nozik mavzulardan, nozik masalalardan ba'zini aytib qo'yaylik o'rni kelganda. Qo'y sotib olish masalasi. Qo'y sotib olish masalasida qassob bilan kilogramga gaplashib, so'ygandan keyin, qanchaligini torting, o'shanga qarab pul beraman deb baylashyapti ekan ba'zilar. Bu mutlaq joiz emas. Qurbonlikka o'tmay qoladi. Go'sht bo'lib qoladi u. Chunki hali o'ziga mulk qilib sotib olmagan narsani so'ydiryapti. O'zining narsasi bo'lmagan narsani so'ydirsa qurbonlik bo'lmaydi u. Qurbonlik nasiyaga birov narsasini olib turib so'yaylik, qancha chiqsa o'shanga pul beraman deyish bilan qurbonlik bo'lmaydi. Qurbonlikni sotib olishingiz kerak, sizning mulkingiz bo'lishi kerak. Eng afzali o'zingiz so'yishingiz kerak. Agar o'zingiz bo'lmasa, qassobga so'ydirishingiz kerak. Yana shu qurbonlik mavzusida nozik, o'ta nozik mavzulardan bittasi so'yish mavzusi. Qassob bismillahi allohu akbar deyishi shart. Siz so'ysangiz, o'zingiz ham bismillahi allohu akbar deyishingiz shart. Ba'zilar pichoqni ushlab olar ekan. So'ya olmaydi, qassob bilan billa ushlab oladi birga ikkalasi. Ikkalasi ushlasa, ikkalasi bismillahi allohu akbar deyishligi shart bo'ladi. Agar bitta qassobni o'zi bismillahi allohu akbar desa-yu, siz ham pichoqni ushlab olgansiz bitta pichoqni. Siz aytmasangiz harom bo'lib qoladi qo'y. Nozik masala, ko'pchilik shuna qiladi-da, qo'yni ushlab tursa gap yo'q. Qo'yni ushlab turganga gap yo'q, lekin so'yayotgan odam, albatta pichoqni tortayotgan odam bismillahi allohu akbar deyishi kerak bo'ladi. Qo'y bir kishiga, ba'zilar savol berdi, qo'yga 2 kishi pul tikib qilsak bo'ladimi qurbonlik deyapti. Yo'q, qo'yga bir kishi sheriksiz so'yadi. Sigir bilan tuyaga 7 kishi sherik bo'laveradi. 7 kishilikda nozik tomoni bor. 7 kishi hammalari qurbonlikni niyat qilishlari kerak. 7 tadan bitta odam agar go'shtni niyat qilsa, qolgan 6 tani ham qurbonlik bo'lmaydi. Nozik sherikchilikning nozik jihatlari. Keyin 7 kishilikda sigirni yoki tuyani teng bo'lish kerak. Teng aniq qilib bo'lish kerak.
keyin ularga chek qo'yish kerak. Eng afzali chek torttirish kerak odamlarga, 7 kishiga. Ko'ngilda g'ash qolmasligi uchun bitta odamning ko'ngli g'ash bo'lib qolsa, qolganlarni ham qurbonlikka ta'sir qiladi. Molni yoshi 2 yosh bo'lish kerak. 2 yoshga to'lgan bo'lish kerak. Qo'y 1 yosh bo'lish kerak. 6 oydan o'tgan 1 yoshning go'shini beradigan qo'y yoki echki qurbonlikka yarayveradi. Yana qanday nozik masalamiz bor? Esimga tushganini gapirdim. Savollarimiz ichida bo'lsa, gaplashsak bo'ladi. Akram Muxtorov degan birodarimiz, ustoz qurbonlik qiladigan inson soch soqolini 3-4 kun oldin olib bo'lmaydi deyapti. Shu to'g'rimi deyaptilar? Imom Muslimda kelgan hadis bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, qurbonlik qiladigan odamlar soch soqol deyapsiz. Umuman o'zidagi tirnog'i, tuklarini, sochini, mo'ylobini olishligi olmasligi afzal. Bu mustahab amaldan, majburiy amal emas. Buna afzalliyat tomonlari bor. Qachondan boshlanadi bu? 3-4 kun oldin emas. Zulhijjaning birinchisidan boshlanadi. Zulhijjaning birinchisidan to qurbonlik so'lgunga qadar 10 kungacha shu ishni qilsa afzal bo'ladi. Nimaga bunaqa qilinadi desa, qurbonlik so'yayotgan odamning ko'p a'zolari qurbonlikka guvoh bo'lsin deyishadi. Shunaqa afzalliyati bor bittasi, ikkinchisi bu ihromga kirgan hojilarimizga tashabbuh bor. Xuddi hojilarimiz kabi ularga o'xshab soch soqolimizni tegizmasdan, bu tirnoqlarimizni olmasdan ular kabi ihromda yurganlarning misoli kabi bo'lib yurishlik savobli amallardan deydi bu hadis sharifda kelgan, Muslim rivoyatida kelgan, Imom Navoiy buni sharhlarida shunga o'xshagan gaplarni ko'pini keltirganlar. Magnat Ismoilov. Aka, futboldan ham muhimroq narsa bor-ku. Ana u yangi hijob qonuni haqida g'am qilish kerak emasmi? Debdilar. Futbol o'ynaganlar g'am qilmay qo'yadimi? Futbol o'ynagan odamlar hijobni g'amini qilmaydi, ya'ni shunaqami? Yoki hijobni g'amini qilib aza tutib o'tirsak, hijobni g'ami hal bo'ladi, shunaqami? Echilib qoladi, o'zi g'am qilib o'tirsak bu g'am qilib o'tirish qanaqa bo'larkin? Avvalo bu mavzu to'g'risida 666 qonun deyishdimi qaror nomada bu mavzu bo'yicha mujmal gaplar hali ham mujmal. Biz konstitutsion davlatdamiz, qonun ustuvor bo'lgan davlatdamiz. Har bir musulmon, har bir shaxs O'zbekiston fuqarosi ekan, nima kiyishligi, nima dinga e'tiqod qilishligi yoki mutlaq dinga e'tiqod qilmaslikka haqqi bo'lish kerak. Maktab formalarini tayin qilayotganlar hali majburiy demadi, ixtiyoriy 1-yilgacha deyishyapti. U forma tavsiya qilingan forma. Albatta formaga e'tibor berish bilan birga biz bosh kiyimimizni kiyib qizlarimizga bosh kiyimlarini kiydirishligimizni taqiqlash to'g'ri emas va bu mavzuni o'ta jiddiy mavzu qilib o'rtaga tashlab ta'lim sistemasi umuman isloh bo'lmay turgan davrda bunaqangi mayda mavzular bilan odamlarni vaqtini olish to'g'ri emas. Ro'mol o'rasa matematikani tushunmay qoladimi? Adabiyotni o'qiy olmay qoladimi? Ro'mol o'rab turib ro'mollik bo'lganda yoki boshiga do'ppi kiyib olsa tushunmay qoladimi? Bu juda ham qandaydir o'yin mavzularga o'xshab ko'rinyapti meni ko'zimga. Qilishimiz kerak bo'lgan ishlarimiz mutlaq boshqa, janjal qilib tortishib turgan mavzularimiz mutlaq boshqa. Hammasini qonuniy usulda asosda hal qilib yechishimiz kerak. Magnat Ismoil, futbol o'ynamaydik mi endi biz? Bugun tashlaydikmi futbolni? Nima qilaylik ekan? Falastin ozod bo'lmayapti.
umuman ovqatdan nima qo'ysak bo'ladimikan endi? Magrat Ismoilov, nima deysiz? Suv ichmas, ichmay qo'yadimikan? Amerika Quddusi poytaxt deb e'lon qilib yuboryapti. Suv ichmas, ichmaslik kerak endi menimcha. Aytgancha nafas ham olmang endi siz. Nafas ham olmang, chunki Suriya dabdalasi chiqib ketdi. Nafas olmang. Mana shunaqa deyapsiz, Magnat Ismoilov, sal fikrni to'g'rilang. Suriyada janjal bo'lyapti, nafas olmang. Deganday bo'lyapsiz. Xuddi siz tashvish qilyapsiz-da, biz o'ynab yuribmiz faqat. Jahongir Karimov degan birodarimiz. Domlajon, assalomu alaykum. Qurbon hayiti kuni roza tutamizmi? Ba'zi do'stlarimiz tutamiz va qurbonlik. Va qurbonlik bilan iftor qilamiz deyishyapti. Sunnat ekan, deyaptilar. Hali aytdim buni, yo undoq emas. Roza tutilmaydi, hech narsa yemasdan chiqiladi. Roza tutish niyat bilan bo'ladi. Niyat bilan roza tutish hayit kunlarida harom ish. To'g'ri emas. Ertaga tutamiz ro'zani. Hayit kuni hech narsa yemasdan turib hayitga chiqamiz. Hayit namoziga. Namozdan kelib qurbonlikni so'yamiz va qurbonlikni go'shtdan tanovul qilamiz. Mana shu eng ma'qul sunnatlardan hisoblanadi. Ovozim past eshitilyaptimi? Baratroq gapiring deyaptilar. Telefonimiz qotib qolyapti. Abdug'ani Qodirov degan birodarimiz. Ustoz, ana bu o'zgin degan bola bahsga keldimi Andijonga yo iniga kirib ketdimi hammasi deyaptilar. Menimcha iniga kira olmayapti, chunki ular filga uylanib olgan chumolilar. Iniga sig'mayapti. Ko'chada yurishibdi. Endi Ibn Qayyim Javziyga tashlashyapti. Sakrashyapti Ibn Qayyim Javziyga. Hodil arvohni tarjima qilishyapti. Tarjima qilib qavus ichida mana shunga ko'ra Ibn Qayyim bunday degan deyishyapti. Ibn Qayyim aytmagan gapni o'zlaricha gapirishyapti. Filga qudalar. U Abdul Mannon o'zgin kelolmaydi deganman. Boshida ham aytganman uni. Kelolmaydi ular. Jonli muloqot qilamiz, yuzma-yuz madaniy suhbatlashamiz degan deb aytdik desak, borsa uradi deyishdi rektorlar. Nimani uraman men? Qanaqa? Men qonuniy davlatda yashayapmiz. Bitta odamni kelsa uravermaysiz-ku shaqqillatib. Bezoriman men, bezoriman men. Lekin Ibn Taymiya aniq uradi. Borgin qiyomat kuni. Tumshig'inga tushiradi aniq. Abdumannan o'zbekni yu bu Akmal Muhammad deganlarni ham. Meni oldimga kelishga qo'rqiyapti bular. Ibn Taymiyani oldiga qanaqa boradi qiyomatda? Bilibsiz? Kelgani yo'q. Kela olmasa ham kerak. Akmal Muhammad deganini ham mana hozir fursatdan foydalanib Ahmad Muhammad deganini ham ushbu fursatdan foydalanib muborakbod etaman. Kesillar, ko'rishib gaplashaylik. Qilgan tarjimalarini o'zlariga mastava qilib ichirib olib, ichirib olish kerak ularni. Qornlari och bechoralardi. Kimni chaynashni bilmay, chaynagan narsasini yutolmay o'tirishibdi. Tomoqlari kichkinalik qilib. Tomog'i kichkina odam kichkinaroq chaynash kerak. Sal kichkinaroq chaynash kerak. Kallasidan katta narsani og'ziga tiqib olgan bechoralar. Yana bitta qiziq mavzu bor. Juda ko'p musofirda yurgan birodarlarimiz, boy puli imkoniyati borlar, uylariga pul jo'natyapti ekan. Qurbonlik so'yinglar, qurbonlik qilishim kerak deb. Xususan hajda yurgan birodarlarimiz ham ba'zilari uyda qurbonlik so'yishim kerak deb o'ylashar ekan.
qurbonlik so'yish musofirlarga vojib bo'lmaydi. Qurbonlik so'yish uchun pulga nisobga ega odam musofir bo'lmasligi kerak, muqim bo'lish kerak. Muqim odam qurbonlik so'yadi, musofirga vojib bo'lmaydi. Undan tashqari qurbonlikka qodir bo'lmagan odamlar bor. Ular qurbonlik so'yaman desa nazr qilib qo'yadi. Nazr qilsa, nazr qilib qo'ysa, so'ygan qurbonligini o'zi yeyolmaydi. Kambag'al bechorani otning ustida it qopibdi degani shu. U avvalo qurbonlik vojib emas, bo'yniga zimmasiga olsa o'zi yeyolmaydi go'shtini. Qurbonlik kuni bitta qo'yni olib turib, bismillah, Allohu akbar deb Alloh yo'lida so'yib olsa yesa bo'laveradi. Lekin qurbonlik qilaman deb nazr qilib qo'ysa, u nazr bo'lib qoladi va uni kambag'allarga, boshqalarga tarqatib yuborish kerak bo'ladi. Qurbonlik mavzularida ham ilmiy asoslarga suyanish afzal. Zakot berilgan deyaptilar bu birodarimiz. Kim? Mashhurbek Abdurahmonov degan birodarimiz. Zakot bergan bo'lsa ham, musofirda yurgan bo'lsa qurbonlik so'ymaydi. Qurbonligining shartlaridan biri qurbonlik qiluvchi odam muqim bo'lishi kerak. Qaytarishim shart emasdir. Musofir odamga qurbonlik vojib emas. Sababi musofirga qiyinchilik tug'diradi. Shuni to'g'ri tushunishimiz kerak. Islomning yengillik tomonlarini ham bilishimiz kerak. Abdulbosib Bannabjonov degan birodarimiz, ustoz qurbonlikka mol so'ysa molning yoshini farqi yo'qmi debdilar. Farqi bor, 2 yosh bo'lish kerak kamida. Aytdik. Abdug'oni Qodirov, qurbonlik uchun qo'yni savdolashmasdan sotib olishlik kerakmi ustoz debdilar. Yo'q, unaqa shart qo'yilmagan. Sizning ixtiyoringizda, imkoniyatingiz darajasida albatta savdolashasiz. Savdolashib olsangiz bo'laveradi. Savdolashmasdan olishlik bu qurbonlikka aloqasi yo'q mavzu. Kambag'alroq odam bo'ladigan bo'lsa, ko'nglingizdan chiqarib, unga sal foyda bo'lsin desangiz, savdolashmay olsangiz, murvvat qilgan bo'lasiz. Bemalol savdogardan olayotgan bo'lsangiz, savdolashib, kelishib, rozi rizolik bilan olsangiz, bu haqqingiz qurbonlikka aloqasi yo'q uni. Begzod Bakirov birodarimiz, assalomu alaykum. Qurbonlik go'shti taqsimotini ham eslatib o'tsangiz debdilar. Qurbonlik go'shti mustahab amal 3ga bo'linadi. Bir bo'lagi uyda olib qo'yiladi. O'zi yeyishligi oilasi bilan bir bo'lagini xomicha tarqatsa afzal, bir bo'lagini ovqat qilib, yaqinlarini chaqirib, taom bersa, ziyofat bersa bo'ladi. Lekin farzandi ko'p, bolalari ko'p bo'lsa, hammasini o'zi so'yib, hammasini uyga bosib qo'ysa ham bo'laveradi. Chunki qurbonlik qilishdan maqsad go'sht emas. Asl maqsad Alloh Fasolli li robbika vanhar degan buyrug'iga labbay Allohim deb ijobat qilishni isbotlash. Siz Allohning haqiqiy bandasimanman. Ey Alloh, sen uchun men qurbonlik qila olaman degan gapni isbotlash xolos bu. Asli shu. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadi: "La yanalallohu luhumuha va la dima'uha, valakin yanaluhu taqva minkum" deydi. Allohga siz so'ygan qurbonlikning qoni yetib bormaydi, uning go'shti yetib bormaydi, lekin sizdan Allohga yetadigani taqvo. Allohdan qo'rquvimizni isbotlash, Allohga labbay deb javob berishimizni isbotlash uchun biz qurbonlik so'yamiz. Shu asl maqsad shu. Uni go'shtini taqsimlashlik 3ga bo'lsangiz sunnat Rasulullohning afzal amallari, o'zingiz yesangiz ham afzal, hammasini tarqatib yuborsangiz ham bo'ladi. Bu holatga, vaziyatga qarab hal qilinadigan mavzu. Va
Otabek Siddiqov, domla assalomu alaykum. Ilohiy tabobat haqida ma'lumot bersangiz. Bir ham yurtimiz ushbu tabobat bilan shug'ullanayotgan ekanlar. Shu yo'l bilan tabiblik qilish to'g'ri bo'ladimi? Rahmat, debdilar. Ilohiy tabiblik degan tabiblik yo'q. Bo'lsa apelsinlarni tabibligi bo'ladi. Aferist odamlar, men ilohiy tabiblik bilan shug'ullanyapman deb odamlarni aldashadi. Tabiblik bu aniq fan. Aniqlikni talab qiladi. Ilohiy osmondan tushgan davo deb odamlarni aldab davolanmaydi. Aniq fan bilan shug'ullanib, aniq ilmni o'qigan odamlarda davolanadi. Qayerda bor ekan ilohiy tabobat degan tabobat bormi? Qayerda bor u? Ilohiy tabobat. Yolg'onchilar nima bu? Bunaqa tabobat yo'q. Mashhurbek birodarimiz aytiblar, ustoz men safardaman, otam sigirga qo'shildim, men qo'shilgan sen qiladigan qurbonlikka o'tadi dedi. Shu to'g'rimi? Ya'ni ikkalamiz ham qurbonlik qilishimiz kerak edi, deyaptilar. Hali aytganimdek, siz safarda bo'lsangiz sizga vojib emas. Otangizni o'z mulkidan agar nisobga yetgan bo'lsa, o'sha nisobga ko'ra u otangiz o'zini nomidan qurbonlik qiladi. Siz qo'shilishingiz farz bo'lmaydi. Vojib bo'lmaydi, ya'ni safardagi odamga vojib emas. Birodarlar, suhbatimizni shu yerda to'xtatamiz. Suhbatni avvali tabanniy mavzusi edi. Umumiy xulosa shu. Tabanniy farzdan saqlab olish, asrab olishlik joiz. Shariatda bor mavzulardan tabanniy qilishlikda bola esini tanigan zahoti uning asl otasi kimligini bildirib qo'yishlik vojib. O'zining otasi bo'lmagan odamni takriman hurmat yuzasidan dada deb chaqirishligi, ota deb chaqirishligi, o'zini o'g'li bo'lmagan farzandni majoziy ma'noda o'g'lim deb chaqirishligi joiz. Hadis shariflarda kelyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Anas radhiyallohu anhu ya bunayya deb chaqirganlar. Rivoyat bor. Inna aba abi va abaka finnar deganda Abu Tolibni otam deb xitob qilganlar. Hadisda bor. Majoz ma'nosida ishlatsa bo'ladi. Lekin maniddaa kalimasidagi kim iddao qilsa, da'vo qilsa, balonchi meni otam deb o'zini otasi bo'lmagan odamni bilib turib otam deb turib olsa, bu jannat harom bo'ladigan ishni qilgan bo'ladi. Birovni bolasini birovning nomiga o'tkazib olib turib, birovni farzandini otasidan mahrum qilganlarga Allohning la'nati bo'ladi. Butun farishtalarning la'nati bo'ladi. Butun insonlarning la'nati bo'ladi. Alloh taolo ularning sarfini ham, adlini ham qabul qilmaydi. Sarf bu moliyaviy ibodatlarini qabul qilmaydi. Kimga nima ihson qilgan bo'lsa qabul qilmaydi. Ibodatlari adil bu muomalatlarini, qilgan ibodatlarini ham qabul qilmaydi. Bu xatarli narsa, tabanniydi, shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Albatta, o'sha familiyalarga o'tkazish mavzulari ham ehtiyot bo'lish kerak. Chunki familiyalarga o'tkazilsa, vaz'iy qonunlar bo'yicha u bunga merosxo'r bo'lib qoladi. Birovning haqqiga birov haqdor bo'lib qoladi. Bu janjallarni oldini olish va kelajakda birovning haqqiga birov haqdor bo'lib qolishligidan musulmonlarni ogoh qilish uchun bunaqa mavzularda har kimni o'zini otasini nomiga olish afzal amal hisoblanadi. Alloh taolo kelayotgan ayd qurbonni barchamizga muborak qilsin, amallarimizni maqbul amallardan bo'lishini nasib qilsin. Bu qurbonlik marosimlarimizni, qurbonlik bayramimizni kambag'allar foydalanadigan, boylar ko'p ajrlar oladigan bayramlar qatorida o'tkazishimizni Alloh taolo nasib qilsin. Ulug'larimizni Haq subhanahu va taolo borlariga barakot, duolarini ijobat qilsin, o'tganlarini rahmat qilgan bo'lsin. Farzandlarimizni ortimizdan duoda bizlarni ham eslab turadigan farzandlar bo'lishini Alloh taolo nasib qilsin.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.